Mustafa, kimlar uchun keldi Rasul bildingizmi? Kimlar uchun giryon qildi ko'zlarini, ummat uchun biryon qildi o'zlarini. Ummat bo'lsang angla ushbu so'zlarini. Kimlar uchun keldi Rasul bildingizmi? Yig'lay yig'lay yuz ko'zlari shishdi ko'ring, qiyom turib oyoqlari shishdi ko'ring. Ummat uchun qayg'u mehnat chekdi ko'ring. Kimlar uchun keldi Rasul bildingizmi? Ummat bo'lib Rasul qadrini bildingizmi? Tan jon birlan sunnatlarin qildingizmi? Rasul uchun zor yig'lab o'tdingizmi? Kimlar uchun keldi Rasul bildingizmi? Ayo do'stlar, buni bilur ummat qani, agar bilsang andin ortuq ne'mat qani. Qiyomat kun andin o'zga shafqat qani. Kimlar uchun keldi Rasul bildingizmi? Qul Hoji Ahmad so'zlar so'zim tilim qafo, ummatlaring qilg'il vafo qilma jafo. Ummatiga mundoq dedi Haq Mustafa, kimlar uchun keldi Rasul bildingizmi? Rasululloh mehribonlik qildi bizga, durud ayting nomlarini kim eshitsa. Ko'p shafqatlar qildi bizga Alloh o'zi, turli ne'mat ato qildi bizga.